Джейри Джалана. 5 yoshli bu go'zal qizaloqning rasmi internet olamida tasodifan paydo bo'ldi. Uning rasmini nigeriyalik fotosuratchi qiz Mafe Bamaviva o'z Instagram sahifasiga qo'yadi. Shuni ta'kidlab o'tish kerakki, Mafe Afrika qit'asining turli hududlarida yashovchi insonlarni tasvirga tushirib, dunyoga Afrika qit'asida ham go'zal insonlar istiqomat qilishini ko'rsatib o'tish hisoblanadi. Instagramda mashhurlikka erishgan bu go'zal qizaloqni Buyuk Britaniya Instagram foydalanuvchilari dunyodagi eng go'zal qizaloq deb nomlashadi. Qizaloqning go'zalligini hatto The Mirror gazetasi ham chop etib chiqadi. Fotosuratchi qiz Mafining ta'kidlashicha, Jair modellik o'quvi bo'lmasa-da, fotokamera yonida o'zini juda ham xotirjam va erkin his qilgan. Jairning shuningdek bir-biridan chiroyli opa-singillari ham bor. Bu go'zal va shirin toy qizaloqlarning Instagram sahifasini ularning oyisi tasvirga olib yuritib keladi. Instagram sahifasidagi Jerrining suratlarini juda ham ko'p insonlar kuzatib borishadi va har bir kommentariya qoldiruvchi insonlar uning juda ham chiroyli va betakror ekanligini ta'kidlab o'tishadi.